Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Qishning qahraton kunlarida yurtimizda gaz ta'minoti bilan bog'liq jiddiy muammolar yuzaga kelayotgani, umuman bu sohada mutlaqo ishlar ko'ngildagidek emasligini, so'nggi paytlarda bu boradagi shikoyatlar yanada ko'paygandan ham bilsak bo'ladi. Kunlar isib ketgach, yozda ahvol birmuncha o'nglanadi. Nega qishda gaz ta'minotida uzilishlar ko'payadi? Yashang. Aholi tabiiy gazdan uyini isitishda ham foydalana boshlaydi va uning iste'moli yanada ko'payadi. Aholini issiqlik bilan ta'minlash isitish tizimi o'tgan yillar mobaynida butkul izdan chiqqani uchun bu zanjir reaksiya sifatida gaz ta'minotiga ham o'zining salbiy ta'sirini o'tkazmay qolmadi. Shu kunlarda prezident tomonidan qabul qilingan 2018-2022 yillarda issiqlik ta'minoti tizimini rivojlantirish dasturi to'g'risidagi qarorni faqat olqishlash mumkin. Chunki issiqlik ta'minoti nisbatan qoniqarli darajada bo'lgan Toshkent va Navoiy shaharlaridagina qish faslida gaz ta'minoti bilan bog'liq uzilishlar yo'q hisobi. Respublikaning qolgan barcha viloyatlarida ahvol bir xil qoniqarsiz darajada. Keling, muammoning ildiziga nazar tashlasak. Ayni paytda O'zbekneftgaz milliy holding kompaniyasi O'zbekistonda neft va gaz ta'minotining otasi hisoblanadi. Gaz ta'minotidagi o'zi bo'larchilikdagi bosh muammo ham shunda. Vertikal integratsiyada. Chunki vertikal integratsiya sharoitida bir tizim ichida bo'lgani uchun korxonalar o'zaro to'lovlarsiz ham tovar olishi va xizmat ko'rsatishda davom etaveradi. Chunki eng tepada rahbari bir kishi. U berasan degach, puli to'lanmasa ham gaz berilaveradi. Buning uchun gaz qazib chiqaruvchi va qayta ishlovchi korxonalarni O'zbekneftgazdan chiqarib olish kerak. Gaz qazib chiqaruvchi va ishlab chiqaruvchilar to'g'ridan-to'g'ri tuman gaz idoralari, ular albatta xususiylashtirilishi kerak, bilan shartnoma tuzishlari kerak. O'ztransgazga faqat uning quvurlaridan foydalanganlik transportirovka uchungina komission haq to'lanadi. Hozirgi mavjud sharoitda gaz qazib ishlab chiqaruvchi gazni O'ztransgazga beradi. O'ztransgaz Vodiy gaz ta'minot, Janubiy gaz ta'minot, Markaz gaz ta'minot kabi hududiy korxonalarga. Hududiy korxonalar tuman gazga va hech kim gaz pulini to'lamaydi. Mana shu zanjirni uzib tashlash kerak. Vaziyatni aholidan gazdan foydalanganlik uchun pul yig'ish aholi qarzdorligini juda katta ekanligi yanada og'irlashtiradi. Ayniqsa gaz haqini oyma-oy hisoblagich bo'yicha to'lab borgan tartibli foydalanuvchilarning gardaniga ham gaz idoralari tomonidan osmondan olingan millionlab qarz yuklab qo'yilishi soha butunlay izdan chiqqanidan dalolat berib turibdi. Istalgan tumaningizga boring. Katta bir amaldorning o'ziga yoki qarindoshlariga tegishli metan gaz quyish shoxobchasi, g'isht zavodi, issiqxonasi yoki tamaddixonasi foydalanilgan gaz uchun har bir kub metriga so'nggi tiyinigacha to'lamaydi. Ular ishlatgan gaz hajmi uchun to'lov aholi oddiy insonlar gardaniga taqsimlanadi. Bu yo'lda gaz idoralarining nazoratchilari shunchalik qabih harakatlarga mukkasidan kechishganki, tashqarida turgan hisoblagichingiz plombasiga ko'zingizni shamg'alat qilib, shikast yetkazib, sizga imkon qadar kattaroq qarz va jarima yozish paydo bo'lishadi. Bunday shikoyatlar minglab topiladi. Xo'p, vaziyatdan qanday qilib chiqish mumkin? Albatta, gaz sotuvchi idoralarni davlat kompaniyasi tasarrufidan chiqarib, xususiylashtirish yo'li bilan yuqorida qayd etilgandek prezident qarori bilan bu borada ilk qadam tashlandi. Gaz sotuvchi idora xususiy korxona bo'lsagina aholi va korxonalardan teng pul yig'iladi. Gaz qazib ishlab chiqaruvchi toki oldindan haq to'lamaguncha tuman gaz xususiy operatorga gaz bermaydigan, tuman gaz xususiy operator puli to'lanmagan abonentlarga oldindan to'lovsiz gaz bermaslik mexanizmi yaratilishi kerak. Aks holda barchasi bekor. Prezident qaroriga ko'ra 1-iyundan boshlab Toshkent shahri va O'zbekistonning boshqa hududlarida gaz ta'minoti obyektlari qismi gaz taqsimlash tarmoqlaridan foydalanish va tabiiy gazni sotish uchun xususiy operatorlar vakolatli boshqaruviga o'tkaziladi. Tajriba loyihasi doirasida poytaxtda xususiy operatorlikka Bektemir tumanining Bektemir tuman gaz tuman ekspluatatsiya xizmati obyektlarini o'tkazish mo'ljallanmoqda. Qoraqalpog'istonda Kegeyli tuman gaz, Andijon viloyatida Shahrixon tuman gaz, Buxoroda Kogon tuman gaz, Jizzaxda Zomin tuman gaz, Qashqadaryoda Qarshi tuman gaz, Navoiyda Qiziltepa tuman gaz, Namanganda Namangan tuman gaz, Samarqandda Narpay tuman gaz, Surxon
Surxondaryoda Jarqo'rg'on tuman gaz, Sirdaryoda Yangiyer shahar gaz, Toshkentda Yangiyo'l tuman gaz, Farg'onada Oltariq tuman gaz hamda Xorazm viloyatida Yangi Ariq tuman gaz filiali obyektlari vakolatli boshqaruvga o'tkaziladi. Albatta, bu usul tabiiy gazni yurtimizdagi shahar, shaharchalar va posyolkalardagi faqat ko'p qavatli uylarga, maktablar, shifoxonalar va ayrim korxonalarga yetkazib berishdagina qo'llash lozim. Qishloq joylarini gaz bilan ta'minlashda o'sha suyultirilgan propan gazini balonlarda tarqatishni yanada kengaytirish kerak. Chunki gaz ishlab chiqarish va sotish bo'yicha ilg'or bo'lgan Qatarda ham aholiga gaz suyultirilib balonlarda sotiladi. Birinchi prezident har doim yangi mexanizm joriy qilmoqchi bo'lsa, eng avvalo ilg'or davlatlar yo muvaffaqiyatga erishgan davlatlar tajribasini o'rganishni taklif etardi. Masalan, faqat import qiladigan Gruziya va Boltiq bo'yi tajribasini o'rganish kelish bizga as qotadi. Gruziyani olaylik. Bu davlat umuman gaz qazib olmaydi. Rossiya bilan munosabatlari sabab ularga gaz Ozarbayjondan yetkaziladi. Gaz ta'minoti bilan ham Ozarbayjonning Soker kompaniyasi shug'ullanadi. Ya'ni davlat gazni to'liq import qiladi. Gruziyada hamma narsa gazga bog'langan. Isitish tizimi, issiq suv va gaz plitasi. Aholini gaz ta'minoti bilan ta'minlash to'liq avtomatlashtirilgan. Qarzdorlik 10 lari 4.5 dollarga yetishi hamono mijoz gaz ta'minotidan avtomatik uzib qo'yiladi. Boltiq bo'yi davlatlardan Latviyada masalan aholi bizning o'lchovlarimiz bo'yicha gaz uchun yevroda juda yuqori haq to'laydi. Ular ham gazni to'liq import qiluvchi davlat. Bizdan farqi ular gazni qazib olishmaydi va chetdan xarid qilishadi. Shu sababli uning har bir kubometri hisobda turadi. Xo'jasizlikka to'liq barham berilgan tabiiy boyligimiz bo'lgan tabiiy gazni ham har bir mustaqilni ardoqlashimiz kerak emasmi? Albatta, uning har bir kubometri hisobda bo'lishi unga belgilangan haq to'liq to'lanishiga erishmog'imiz kerak. Haq to'langanda ham aholi gazni ishlatib, qarzga kirib ketishini kutish kerak emas. Gaz har doim oldindan haq to'lab xarid qilinmog'i lozim. Xoh u quvur orqali yetkaziluvchi tabiiy gaz bo'lsin, xoh suyultirilgan propan balonlarda yetkazilgan. Ana shundagina aholida ham oldindan to'lov qilingan mahsulot uchun talab, gaz idorasida esa uni o'z vaqtida yetkazish uchun mas'uliyat paydo bo'ladi. Bizda ham tabiiy gaz o'tkazilgan xonadonlar ko'p qavatli uylarni elektron hisoblagichlar bilan ta'minlash, xususiy operatorlar vositasida foydalangan gaz uchun to'lovlarni o'z vaqtida yig'ishga erishish mumkin. Shuningdek, faqatgina xususiy korxonalarda ishlovchi gaz nazoratchisi aholining gaz ta'minotini to'liq va tartibli ta'minotiga to'liqonli mas'ul bo'ladi. Gaz liniyalariga o'z boshimchalik bilan gaz so'ruvchi nasoslar o'rnatish kabi salbiy holatlarga barham beradi. Yodingizda bo'lsa, bunday o'z boshimchaliklar haqida Qo'qondan tayyorlangan gaz ta'minotidagi xo'jasizlik va bosh-boshdoqliklar nishonda yana Qo'qon materialida batafsil to'xtalib o'tilgan edi. Yana bir muhim jihatga e'tibor olinsa yaxshi bo'lar edi. Prezident qaroriga ko'ra, sinov tariqasida har bir viloyatda bittadan tuman gaz tanlab olingan. Yangi tashkil etilayotgan xususiy operatorlarga na aholi va na yuridik shaxslarning qarzi vorisiylik tarzida o'tishi kerak. Ya'ni xususiy operatorlar barcha ishni noldan boshlasa, gaz sotib olish uchun o'z mablag'ini tiksagina ko'zlangan maqsadga yetishiladi. Eski tuman gazlar oldidagi qarzdorlik bo'yicha har bir iste'molchi bilan solishtirilma dalolatnoma tuzilishi va eski qarzdorlikni undirish o'sha tuman gaz idorasiga yuklatilishi kerak. Shundagina aholi va yuridik shaxslarning xususiy operatordan, xususiy operatorning esa Muborak Neftgaz, Hisor Neftgazdan yoki O'z Transgaz komissiyalardan qarzi bo'lmaydi. Aks holda hammasi eski hammom eski tosligicha qoladi. Bu sohada har bir islohot markazida xususiy manfaat yotishini ta'minlash lozim. Ya'ni gaz bilan ta'minlovchi so'nggi korxona xususiy bo'lsa va zimmasiga olingan majburiyatlarni o'z vaqtida ta'minlashdan manfaatdor bo'lsagina ko'zlangan maqsadga albatta erishiladi. Ya'ni oldindan pul yig'ib sotgan gazi qancha ko'p bo'lsa, korxona shuncha ko'p daromad qiladi va xodimlari shunchalik ko'p oylik oladi. Oddiy arifmetika yurtimizda bu borada og'riqli bo'lib turgan muammolardan biriga barham beriladi. Gaz to'lovini o'z vaqtida amalga oshirgan har qanday mijozga, hattoki qishning qahraton kunlarida ham o'z vaqtida yetarli miqdorda yetkazishga erishiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.